Ishlaringiz yaxshimi? Dasturxon. O'tgan soatda santexnikani ko'rib qoldikda. Ha, ha. Yo'q, bular oldiga gari o'ting deganimizga qo'shib ketdi. Qalay ishlayapti aka? Yomon. Ha, Dusan develon bo'ldi. Zapchastni qayerdan olasizlar? Sergelidami? Sergelida yakkalarda hozir Xitoy ko'payib ketgan, motorga tushasizlar. Bunaqa telefonni berdim. Zan Sergeliga yaqin joyda. Kumariq degan joy. Ha, sassiq most boru. Ha. Shuni yonida. Полный ekskavatorlar anaqasi bor. Sani, Lugom, Kar. Propan заправка da o'tgandan Ha, propan заправка ning yonida shundoq. Ha. Bu nima, kimga tegishli bu? Водоканал ga. Водоканал? Kim? Sovuq suvmi? Shunda nomerini yozib olsam maylimi, o'zim bazaga kiritib qo'yaman. Ya'ni ekskavator baza, anaqa nomer. Серийный nomeri bo'ladi. Seriya nomerini aytyaptilar aka. Assalomu alaykum. Oldidagi. Yaxshi ishlayaptimi aka texnika? Hozir develon bo'lgan, o'shanga ko'pchiligini anaqa yurimizda bu bular eski salar bo'lganligi uchun anu bularga anu ichida GPS o'rnatilmaganda заводской. Yangilarda уже zavoddan kelyapti. Hozirgilari вообще dahshat. Sensor kovushda turibdi sensor. Gruntni yerga qattiq yumshoqligiga qarab нагрузка ni o'zi belgilab beradi. Telefon bor. 75 37 ga telefon qilsangiz, nima запчасть kerak bo'lsa, перечисление, narx farqi yo'q. Rahmat.